Aziz obunachilarimiz, bugungi video murojaatlarimiz Qabder rayoni kommunizm mahallasidan bir video murojaat kelib tushdi. Bir ukamiz Astraji karavon mashinalarini sotmoqchi ekan. Uning gotusasiga kelayotgan bo'lsa, 1998-yil. 1 yillik dokumenti tajigalar dekabrgacha bor. Ya'ni 1 yil dokument to'liq bor degani bu narsa. Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz. Kanalımızga hoş geldiniz. Sizler her daim gidiyor. Kızılabat TV kanalımızda tamaşa kılmakta sizler. Az obunachilar. Kimdir maaşını bulsa, kimdir uyda traktörü bulsa, kimdir başkadır reklaması bulsa, müracaat üçün özümde şahsi telefon numarım. 9-2-12-42-42 telefon numarına telefon bağlanasızlar. Az obunachilarımız, bunu bugün biz Rigar şahırda durupuz. Yine iki cigalar özümüzden Qabder rayonu cigalar, kommunizm mahallasından bir video müracaat geçti bugün az obunachilarımız dünya. Bir ukamız Astraji karavon mashinalarini sotmoqchi ekan. Mashina haqida hozir sizga ma'lumot berib o'tkazgan bo'lsam, aziz obunachilar, mashina narxi 55 ming so'm deyapti. Yana jigalar sizlar uchun albatta arzon bo'ladi. Bo'layotgan joyini aziz obunachilar 50 ming so'm deyapti. Albatta yana Qizilobod TV kanalidan telefon qilsangiz, sizlar uchun albatta jigalar 1 so'm 2 so'm yana arzon qiladi. 4 ta darvoza elektro paket, xoli benzin ekan. Olmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz bo'lsa, shu ekranda ko'rib turgan telefon nomerlarga telefon qilasizlar, bog'lanasizlar. Mana aziz obunachilar, Astraji karavonning video obzorlarini tomosha qilingizlar. Mana shu mashinamiz Astraji karavon sotiladi. Adres chigalar Noxe Qabdon rayonida, ya'ni kommunizm mahallasida aziz obunachilar. Narxini aytdik, narxi 55 ming so'm deyapti, yana arzon qilaman deyapti aziz obunachilar. Albatta, mashinaning biron aybi yo'q. 4 balani yangi, 4 ta oyna elektro paket aziz obunachilar. Xoli benzin. 1 yillik dokumentga kelsak, 1 yillik dokumenti hozirda dekabrgacha bor. Mana aziz obunachilar, mana shunday sassiyanada mashina olmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol telefonga bog'laningizlar. Xoli benzin, gaz urilmagan aziz obunachilar. Mana shunday mashina aziz obunachilar, marhamat, olmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz mana shu Qabder rayonida mashina adresi. Aziz obunachilar, murojaat uchun kimdir agar mashinani sotmoqchi bo'lsa, telefon nomerim kerak bo'lsa, videoning boshida aytib o'tib ketdim o'zim shaxsiy telefon nomerimni. Mashinada olmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz bo'lsa, ekranda ko'rib turgan telefon nomerlarga telefon qilasizlar, bog'lanasiz. Ekranda ko'rib turgan telefon nomerlaringizni aziz obunachilar, rossiyska nomer bor, rossiyska nomerga jiblar WhatsApp bo'langan. Agar telefon qilmoqchi bo'lsangiz, tisil nomerga telefon qilishlaringiz mumkin. Mana marhamat, ichkari salonlarni tomosha qilishlaringizni so'rab qolaman. Marhamat, ichkari salonlar mashinaning mana shunday sassiyanada ichkari salonlari aziz obunachilar. Mana o'zingiz ko'ryapsiz, 4 ta oyna elektr paket. Mana aziz obunachilar, o'zingiz ko'ringiz, marhamat. Olmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanasizlar. Mana shunday, maladez gap yo'q akalar ukalar, bittadan like bosgan bo'lsangiz, kanalda qo'llab-quvvatlab patologlarni tomosha qilingizlar. Mana patologlari. Mana aziz obunachilar, mashin vobshe kaymaga mashina zo'r. Mashindagi asosim Rossiya safarida. İltimos qilib sotib berdi-da, reklama qilib berdi, shunga reklama qilyapman. Olmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz bilan Astraji karavon so'rab papchilarimiz ko'paydi. Aziz obunachilar, video reklamamiz ham o'z navbatida yetdi. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Murojaat uchun marhamat, ekranda ko'rib turgan TCL nomerlarga telefon qilingizlar. Xohlasangiz, rossiyska nomerda WhatsApp bor. WhatsAppdan telefon qilsangiz bo'ladi. Mashina olmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz bilan bemalol telefonga bog'lanishingiz mumkin. Murojaat uchun o'zimda shaxsiy telefon nomerim aytib o'tib ketdim. Kimdirdir uyda traktor bo'lsa, kimdirdir uyda mashina sotmoqchi bo'lsa, marhamat, shu mening WhatsApp nomerimga mashinalar suratlarini tilaysizlar, videolarni tilaysizlar, men internetga xalqqa ko'rsatib chiqarib beraman. Mana marhamat, telefon qilingizlar, bog'lanasiz. Astraji karavon olmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz uchun. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar.